Yangi mahsulot olib kelganman, qizlar. Bu narsani albatta mana bu suya bo'g'im kollageni ishlab chiqaradigan zavodni o'zidan olib keltirdik. Inshaalloh, endi ha deb o'zimiz ham o'ylamasdan, bolajonlarimizni ham o'ylaymiz. 10 yoshdan boshlab bu bolalarni bo'yini o'stirib beradigan mahsulotlar turiga kiradi. Мультивитаминный kollagen hisoblanadi. Bolajonlar uchun, bo'y o'sishi uchun приятный, maza qilib ichsa bo'ladigan. Qizimga hozir beryapman. Inshaalloh, sizlar bilan birgalikda hali buni natijalar bilan birga bo'lishib, и sizlarga ham qo'shimchasiga olib kelib qo'ydik. Bundan ham olishinglarni tavsiya qilaman. Bo'yi o'smayotgan farzandlaringlar bo'lsa, albatta bu vitaminni berishinglarni tavsiya qilaman. Bu уже sinovdan o'tgan, Turkiyani o'zidan olib keltiryapmiz. Aytganimdek, OSND kollagen qanaqa suya bo'g'imga zo'r ta'sir qilib berayotgan bo'lsa, aynan bo'y o'stirish uchun farzandlaringlar uchun bu mahsulot ham xuddi shunaqa tarzda ta'sirini, kuchini ko'rsatadi. Va bir oylik kurs bo'ladi va kursda bo'ladi va bir kunda bir mahaldan ichilinadi. Shuni o'zida, inshaalloh, man o'rgataman, bir ikkita sirli joylari bor bo'y o'sish uchun bolalaringlarni sirli joylari bilan birgalikda o'rgataman va shuni o'zida, inshaalloh, 10 santimetrgacha bo'yi o'syapti. U narxi 250 000 so'mdan narxlaganmiz. Eng.